Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. San'at olamida yana bir og'ir judolik. Armon bo'lgan muhabbat haqidagi eng dardli qo'shiqlardan biri Voy Alamjonning ijrochisi, xonanda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Muhammad Karim Soipov vafot etdi. Muhammad Karim Soipovning Tashna hislar, Oq bo'yra, Ko'ngil, Ikki oshiq, Borodir, Oromi jonim, Dunyosan, Do'st bilan dushman, Otajon, Oqar daryo, Ayrildim, Gul qoshida kabi qo'shiqlari xalqimizning ko'nglidan chuqur joy olgan qo'shiqlardan edi. Kanalimiz nomidan Muhammad Karim Soipovning oila a'zolari, yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz.